Ой, пожалуйста, пожалуйста. Пожалуйста, ey, sizlar bir shu yerga kirganlar to'g'risida ruxsatnoma, bir narsa, постановление ko'rsatib qo'yasizlar. Biz mana shu частный egasini, собственность miz. Aka, o'zi tanishtiring siz. O'zi tanishtirib qo'ysangiz, это частный собственность, Я это. запрещаю снимать, түшүндүңбү? Да, вы не имеете запрещать. Это частный собственность. Кто Birinchi он? снимать этип баштайм, анан сиз Yo'q, снимать этип. пожалуйста, вы ko'rsatib qo'ysanglar. Shu yerga kirishga разрешение за что имеете за Удостоверение барбы? Yo'q, удостоверение emas. Ой, Удостоверение. удостоверение дает право любой немени текшеришке биз. Shunday, to'g'ri. Qirg'iziston закон larida sizlarda любой nimasi без разрешения имеете право, да? Заходить. Хорошо. Не деген? Без разрешения частный собственность kirishga ruxsati bor degan закон bormi Qirg'izistonda? Men qaysi закон ni основания sizlar kirdinglar? Органы власти Да. имеем право сиздин Жакшы, үйүңүзгө, жакшы, башка жакка, жакшы. если информация Жакшы, келген болсо, жакшы. мен киргенге акым бар. Жакшы. Мен Союз аке, жөн эле siz гражданин эмес. ким Я боласыз? представитель органов власти. Кто вы такие? А, Я имя, начальник фамилия? пограничной заставы. Удостоверение есть у вас? Покажите, пожалуйста. Эмне көрүнбөй атабы сага? Жок, это формада сатат турат дейм. Удостоверение болуш керек, удостоверение номери болуш керек, туура? Э, сен акылдуу боло бербе. Мен акылдууман. А? Акылдууман. Акылдуу боло бербе. Акылдууман. Biz hozir daladagi odamlarimiz esimga kelib qolmayapti endi. Полностью. Yo'q, yaxshi, biz ham istaganimiz yo'q. Biz ham istaganimiz yo'q. Ishdan quvib chiqdimi? Mayli. Yo'q, pasportinglarni keyin olib kelasizlar. Mayqa o'tinglar, mayqa o'tinglar, mayqa o'tinglar. Yo'q, o'toldi, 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 o'tinglar, o'tinglar, o'tinglar. O't. Нет, нет, aka. O'tganda Baxt aka, Baxt aka, o'tgan yili 2,5 tonna gilosimiz nima испорченный bo'lib ketgan. Полный hammani yig'ib turib, obtoda qolib ketdi, atsonsa. Nima bo'lib испорченный bo'ldi aka? Ошо виноват биз болдук. Sizlar виноват bo'lgansizlar. Частный keldingizlar, men kim keldigini so'rashga haqqim bor. Yo, не имею права. To'g'rimi? Имеете право, имеете право. Men so'ragan Имеете право. А он же зашел частный собственность на вашей территории, там еще там допрашивать там. Talovlar, kelinglar. Hech bola bo'lgan? Keling, yaxshimisiz? Yo'q, yo'q. Yo'q. Men- Ular Ну, o'zingiz tanishtirib qo'ying. o'zi tanishtirib qo'ying. Siz частный собственность kirdingizda. Nega, nega? Biz территорияда кирип чыгып, биз билип турушубуз керек да. Дыхание может там собирать урожай или не может собирать урожай, байке? Нужно, да? А почему вы мешаете нам собирать урожай? Yo'q, hozir program bor ekan. Bilmayman, Ursarak 10 ta час yuribdi ekan. Esimba ekan. Hammasini а что они хотят, не знаю. Что они от нас хотят? Биздин начальниктерге чыккыла, пожалуйста. Нет, зачем вы? При чем ваши начальники? Я не Барып текшергиле деди, келип текшер. Bo'pti, mayli. При чем начальник? Yaxshi. Вы правильно поймите. А вы постоянно, что вы хотите от нас? Вот я не знаю, что в прошлом году тоже такое дело было. Постоянно вы хотите. Нет, почему? Просто вы нам мешаете работать. Да почему? Кто мешает вам? У вас черешня пропадает, черешня пропадает, да? Черешня пропадает деп биз аларды алып чыгып атабыз. Вы же, вот, люди уже... Уже все боялись, не хочет работать, они хотят уйти. Работать уже. Ну вот здесь, вот, Hozir nima bo'ladi? Черешня пропадать qiladi endi. Senlarni qarmab chiqdimi? Yo'q. E, senlarni olib chiqdimi ushlab? O'tirib turish, o'tirib turish. Ushlab olib chiqqan bo'lsa o'tirib turish. Baxt aka, там люди ходят с автоматом, людей пугают. Сотрудникам скажите, чтобы... Да, автоматом есть, да, сотрудники? Да. Что-то они пугают там, что-то. Почему у граждан тоже автомат есть, они говорят. Один девушка там. Assalomu alaykum, boy. Yaxshimisiz? Siz kim bo'lasiz? Boy, boy, Shavkat bo'laman. Mana shu nimani частный собственность esa, men хозяин bo'laman. Siz o'zingiz tanishtirib qo'ysangiz. Boyke, siz o'zingiz tanishtirib qo'ysangiz. Bu mana meni ismim Boyboy Shavkat. Men mana shu yerda хозяин bo'laman. Siz kim bo'lasiz? Meymanбыз. Mehmonmi? Максат. Hop. Оперуполномоченный. Аранский район. Familiyangizchi? Аманжыныз. Раз. Mana nima bog'imiz захват bo'ldi. Sizni yuridik yordam berishingiz. Да, bizni bizga yordam berib qo'ysangiz, siz uchastkaga qatori yordam bersangiz. Arz yozishga men nima qilishga majbur bo'laman. Siz yuridik deb yordam berib qo'ysangiz. Bizni Bizni qo'limizda hech bola biz, kelmayapti. biz ничего не можем делать. Вы помогите нам. Dehqonим, помогите, dehqonим. Bo'lyapti. Men siz hozir siz nima qilib yurasiz bu yerda? Mana частный собственность siz kirmadingiz. А вы же зашли же, на снимке идет же, снимок идет же. Men taksiman aka, taksimiz. Kelinglar, kelinglar. Ishinglar qoldi, mashina gilosinglar ashada tashlab qo'yib kelyapsizlarmi? Sizlarda hozir avtomatli odamlar yuribdi bod ichida. Bitta kishi Nimaga olib chiqyapsiz? Yo'q. Ishlatmayapti. Nima uchun ishlatmayapti? Nimaga ishlatmayapsiz? Kimlar chiq deyapti? O'zbekistonlik Pasport avtomat bilan yuribdimi nima uchun? Beshtasi yuribdi. Hozir sizlarni hammanglarni olib chiqib kelyaptimi? Yaxshi, yaxshi. Kim? Grajdanskiydami? Menga o'xshagan sportivni kiyib olibdimi? Ha? Futbolka hech narsasi yo'q. Hech narsasi, bir narsa ko'rsatmadi ham sizlarga. Yo'q. Tanimaysizlar. O'zbekistonlikmisan deyapti. Xo'p, siz qayerlisiz? Men O'shliman. Xo'p. Men mana bitta Ma'mur aka, Dilshod aka taniydi bizni. Ha, siz mana shu yerga Mana shu yerga turmushga kelganman. Yaxshi, o'shlimisiz? Qirg'iziston fuqarosimisiz? Yaxshi. Nima qilib? Keling, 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 keling. Opa, siz qarang, sizni nima olib chiqdi? Sizlar nima chiqdinglar? Ish obed bo'lgan. Obed bo'lgan yo'q. Xo'sh. Chiqdilar, o'zi chiqdik. Kimlar? Mana shu yerdagi anavi nimani anaqa qilganlar. Nima qanaqa formada ekan? Sal anaqa grajdanka. Grajdanskiyda ekanmi? Nima deyapti? Obed Avtomat ko'targani bor ekanmi? ko'targani bor ekan. Ha. Bittasi sariq ko'ylakli yigit. Xo'p. Siz nechta bolangiz bor, opa? To'rtta. Qirg'iziston fuqarosimisiz? Qayerda? O'zbekistonlikmisiz? Aravonlikman. Xo'p, yaxshi. Ana bitta nimani yuragi yomon bo'lib qopti. Endi qo'rqibdi-da, avtomat bilan nimasi qo'rqib ketdi-da u bechora. Bola chaqa baqaman deb dalada yursa, pasport so'rabdi. Men ana, "Ey opalar, nima chiqib oldinglar? Sizlarni hammanglar to'plab chiqdimi? Nima bo'ldi?" Haydab chiqdimi? Kim haydab chiqyapti? O militsiyalarmi? SMS'lar. Nima ekan? Forma grajdanskiy formada ekan. Grajdanskiyda. Biror narsa Bolasi ham o'tiruvdi. Peshanasida. Ular aka sizni so'rayapti. Telefon. Ya hech kim bilan telefonda gaplashmaymiz biz. Ular aka, birov bilan telefonda gaplashmang. Bo'lgani bo'ldi. Biz yo'q, biz yo'q, hech kim bilan so'ylashmaymiz. Telefonda hech kim bilan so'ylashmaymiz. Territoriyamizga Nima dehqonlarni bezovta qilyapsiz? Bostirib kiribsiz. Kim O'zingiz bo'lasiz? tanishtirmaysizmi, aka? Siz kim o'zingizni tanishtirmaysizmi? Dehqonlarni bezovta qilyapsiz. O'zingiz Bayka, tanishtirmaysizmi, aka? Aka. Hamma yoqdan olishadi. Ya bolalar, ey, man. Qamoq solsangiz ham bizga hech qanday nimasi yo'q. Hech qanday nimasi yo'qmi? O'zbekistonda yo'q ekan, bunga убедиться qildingizmi? Bayka. Bu kechirim bir bo'ladi. Yo'q, bitta bola boyagi zang sarig'ichroq bola men gilos uzyapti. Xo'p. Uzyapsam sen kimsan deb no'qilab O'zbekistonlikmisan. Urdimi? Urma, mana qilib no'qilayapti. No'qiyaptimi, turtyaptimi? O'zini tanishtirib Угрожает, да? Tanishtirma, men 8-martaman dodi. Bittasi onaviy. Qaysi? O'la. Siz o'zingiz tanishtirmadingizmi, bayka? Bayka, siz tanishtirmadingiz, Marlas aka. Siz Sen O'zbekistonlikmisan, deb men nima qilasan surishtirib dedi. Men Qirg'izistonlikman. Ey, o скорый yiqilgan odamga скорый chaqirib qo'yinglar, скорый. Ikki odam давление si ketib o'zi yiqilib yotib qolibdi. Bir odamni qo'rqitib itarib yuboribdi. Сотрудник lar. SMni сотрудник lari. Болду, эми пленка деле түгөнгөндөр, эми тарта берет. Qirg'iziston jarani ekan, ha? Ha, уже. Bayka, Qirg'iziston jarani ekan. Qirg'iziston jarani ekan. Qirg'iziston Аскерсин jarani. өзүнө берейин. Аскерсин. Ha, Чакырыңыз tezroq. Kel, kim aka, kesin. Qirg'iziston jarani ekan. Baxt aka, hozir shularning ichida bittasi O'zbekistonda qaramadinglarmi? Bor ekan. Ошо барбы жокпу экенин тактаганы. Yo'q, yaxshi, Жок экенин кетип атабыз. Yo'q, Biz bu yerdan taxta olasizlarmi? Jilida tatib qo'ygan, jilida taxtasizlar biz bu yerdan. Жылында керек болсо айына. Baxt aka, men tushunmayman, nimaga Без sanksiya. 86. Хасанбаева деп. Канча жылдысың? 95. Карабадасың? Ay moh. Канча жыл неме айда төрөлгөнсүң? Sentyabr 9. Yana kim qoldi? Хасанбаева. Endi sizdan men yordam so'radim. Menga hech qanday yordam ko'rsata olasizmi, ko'rsata olmaysiz? Men hozir Arag'on Gulxon chaqirdim, Bo'ston kursa qo'ydim. Uzakka chalib Gulxon chaqirdim. Tergovchi keladi. Tergovchi ham o'zi. Давайте, скорый keldi, скорый di. Ey, olib kelinglar, скорый olib kelinglar. Скорый olib kelinglar, скорый. Assalomu alaykum, kelinglar. Menga shunaqa nima bo'ldi, указание bor. Tort, kelgan odam tort deyapman men. Tilla tortishma. Assalomu alaykum, opa, yaxshimisiz? Yaxshimi bu opamiz? Tuzib qoldingizmi opa? Боится. Боится.